Ultra slim QXT हमेशा तैयार। Assalomu alaykum, aziz xaridorlar. Endi bizning do'konimizda kuzatuv kameralar ham mavjud. Bu kameralarni uyingizga, ofisingizga yokida ishxonangizga o'rnatishingiz mumkin. Bu kameralar o'rnatganingizdan keyin telefoningiz orqali uyingiz yoki ofisingizni to'liq kuzatish imkoniyati bor. Kechqurun ham, kunduz ham yaxshi качество da ola oladi. Ushbu kamerani o'rnatganingizdan keyin siz ancha xotirjam bo'lasiz va xavfsizlikka ega bo'lasiz. Kameralarimiz Wi-Fi va SIM karta orqali ishlaydi. Kameralarimiz 3 ko'zlik, 2 ko'zlik, 4 ko'zlik. Ushbu kameralarimiz tokda va солнечный panel orqali ishlaydi. Agar elektr energiyasini olib borish muammo bo'lsa, quyosh orqali ham ishlaydi. Kameralarimizni narxiga kelsak, 700 ming so'mdan 1 million so'mgacha. Hattoki shpion kameramiz bor, buning narxi 80 ming so'm. Agar sizning uyingizda Wi-Fi bo'lmasa, bizda Wi-Fi routerlarimiz mavjud. Ushbu routerlarimiz simsiz ishlaydi. SIM karta qo'ysangiz, o'zidan internet tarqatadi va o'zingiz foydalanishingiz mumkin yokida kamerani ulab qo'ysangiz ham bo'ladi. Birinchi kelgan 3 ta mijozimiz uchun 20% скидка qilib beramiz. Bizning manzil Chust shahri, Mega Plaza binosi, 12-do'kon. Ismim Ravshanbek, barchangizni kutib qolamiz.